Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun vodiy jamoasi yig'ildi Arashana o'tdi. Jasur aka, siz gapirib o'tib keting. Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Mana bugun vodiy jamoasi yig'ilib turib bir katta yig'in qilib, Alloh rozi bo'lsin, Islomjon ukamiz shu vaqt akamiz uyushtirib, shuni hammamizni boshimizni bitta joyga qo'shib nima qilib turibdi. Alloh rozi bo'lsin bulardan. Xudo xolasa shu vodiyda 17 noyabr kuni 2024 yil vistika qilmoqchimiz O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha hamma mehmonlarni ham xudo xolasa chaqiramiz. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston jamoalarini kelib turib mehmon bo'lib vistikamizga qatnashib ketishlaringizni so'raymiz. Alloh rozi bo'lsin. Qo'llar ko'tarib turamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.